Yoshligimizda seni laylak tashlab ketgan degan gaplar bo'lardi. Endi esa svetni laylaklar o'chiryapti degan gaplar tarqaldi. Assalomu alaykum. Siz Fakt bor kanalini kuzatmoqdasiz. Agar laylaklar rostdan ham svetni o'chiryotganiga ishonmayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha kuzatishni tavsiya qilaman. Laylaklar ham shumlikni boshlashibdi. Ichagingizni mahkamroq tutishni tavsiya qilgan bo'lardim. Kulaverib, yig'ilib qolmang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Viloyat reska tushdimmi? Viloyat elektrosvet dispetcher Abdulla Kimov. Yaxshi, rahmat. Yaxshi, rahmat. Sizdan bir narsa so'rasam, to'g'ri javob bersangiz-da. Xo'p, rahmat. Anchadan beri tumanlarda juda ko'p svet o'chirganlar, kechqurun o'ynayapti. Sababi nima, aka? Ko'l tumanlaridami, Paxtakor, Do'stlik, Azmatxoy, Mirzacho'l. Shunday, hamma joydan chiqyapmiz, ismim Jahongir. Aka, avariyni o'chib qolyapti. 110 Paxtakor degan liniyamiz bor. 5ta tumanni ta'minlaydi. Paxtakor, Zafarobod, Do'stlik, Arnasoy, Mirzacho'l. O'sha 5ta tumanni ta'minlaydigan 110 Paxtakor liniyamiz talafotli o'chib qolyapti. Sababi anchadan beri haqqim shunday bo'lyapti. 3-4 marta o'chyapti. Odamlar hali deylik tez yo'l qilyapti deb murojaat qilyapti, guruhlarga yozyapti. Shunga aniq ma'lumot olayni kutyapman. Ne bo'lyapti aka, kuch bo'lyapti. Buni sababi laylak qushi bor-ku. Ha, tushundim, aha. O'sha qush shu oylarda, mana 20 kundan boshlab menimcha uchib qolayotganiga. Shunday. Bir oy bo'lmadi, 20 kundan nari beri bo'ldi. O'sha qushni bolalar hozir uchadigan paytda ekan. Boyagi tajribasiz bolalari urilib ketyapti, xullas ko'rib. Kemir aboraga ikkovga yaqinlashib ko'p karotka zamiga qilyapti. Shundan laylak kechqurun ichmaydi-ku deymanda, har kuni kechqurun unaqa bo'lyapti. Tashqari juda ko'p aporalarga inkulib tashlagan, yangi aporalarga inkulib tashlagan, endi ularni ini ham juda kichkina bo'lmasa ekan, men o'zim ham borib ko'rib keldim bu narsa. Ishonmadi, sizlar ham shunday deb lineychilar kelyaptimi, aporga chiqargandan keyin. Borib ko'rib keldik, haqiqatdan mana DN kanallari bor-ku. Paxtakorga kirishda, manerlarda, keyin Do'stlikdagi paxtazorlar ichida suv bo'lgan joyda bo'lar ekan. Laylak ovga chiqamiz deganlar. 100ta 150 tala qo'ydi podasiga o'xshab yurtdagi. Hozircha sabab shuda, to'g'rimi aka? Shunday, shunday, boshqa sabab nima yo'q, hech qanday. Yangi uylar qurgan, boyagi uylar ham juda katta-katta shoxlardan qurar ekan u jonlar. Boyagi 110 liniyamizda masofasi bor-da. O'sha masofaga 1 metr masofaga laylak yoki boyagi narsalar apora bilan, anker bilan yaqinlashib qolsa avariyani o'chib qoladi. Shu orada boyagi narsa kuyib ketadi. Nima bo'lsa ham o'sha 1 metr masofaga kirgan narsa hayvon nima bo'lsa ham kuyib ketadi. Keyin qo'shiladi, normalni qo'shilib ketaveradi. Javobingiz uchun rahmat aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ushbu videodan keyin laylaklarni ovlashni boshlamaysiz degan umiddaman. Yana qaysi qush bizni svetlarimizni o'chiryapti, men bilmadim. Fikrlaringizni kommentda yozib qoldiring. Balki qarg'alar o'chiryotgandir. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan cho'g'larda, olqish qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang.